Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan anchadan beri ko'rishmadik. Ayrim sabablarga ko'ra, Xudo xolasa bundan buyog'iga sizlarni ajoyib mahsulotlarimiz bilan xursand qilamiz. Bizni kuzatib boring. Yonimda ko'rib turgan shashlik ko'ringlar. Bu shashlik ko'riga biz juda ham noodatiy yondashganmiz va qalin listlardan foydalanganmiz. Bu ko'ramiz uchun 1000 gradus issiqlikka chidaydigan kraskalardan foydalanganmiz va qo'shimcha joy uchun sifati yaxshi toza mramorlardan qo'yganmiz. Hurmatli do'stlar, sizlar bu shashlik ko'ramizdan 3 xil ko'rinishda foydalansanglar bo'ladi. Agar sizlardagi sixlar kichkina bo'ladigan bo'lsa, kichkina sixlar uchun, agar sizlarda katta six bo'ladigan bo'lsa, o'rtasida devorni olib tashlab, katta sixlardan foydalansanglar bo'ladi va buni mangal sifatida ham foydalansanglar bo'ladi. Do'stlar, bu shashlik ko'ramizni sotib olgan odamga Xudo xolisa 10 dona kavkazskiy six qo'shib beramiz.